hijrat ko'chish işte degani janob payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom makka mukarramida islomni qur'onni tushuntirganlarida ular işte juda qattiq ozor berdilar rasululloh sallallohu alayhi vassallam hech bir kishiga qo'l ko'tarmadilar birorta kishiga aziyat bermadilar sabr qildilar alloh taolo sabrga buyurdi ularga qattiq gapirilganda ham rasululloh sollallohu alayhi vassallam hech ham ularga qattiq gapirmadilar baribir ular qattiq aziyat berdilar ana shundan keyin o'zlarini dinlarini iymonlarini saqlash uchun madina munavvariga hijrat qildilar madina munavvariga borib tinchgina qur'onni o'rganib odob axloqni o'rganib turganlarida yana tajovuz qildilar tajovuz qilib ustilariga ge bostirib kelayotganda ana endi musulmonlar vatanni o'sha madina munavvari o'zlarini jonlarini mollarini himoya qildilar mana shunday e, yo'lda o'sha kelishlarni hijrat deyiladi hijrat o'sha şey ko'chdilar qiynalib ketdilar endi payg'ambar alayisalotu vassalom la hijrati batal fath deganlar mana imom buxoriyda keladi bu hijrat fathdan keyin makka mukarrama ham musulmon bo'ldi mana xona kaba tozalandi butlardan tozalangandan keyin endi hijrat yo'q yomon ishlardan gunoh ishlardan uzoq bo'linglar dedilar endi o'ylab ko'raylik aql ko'zi bilan ikki mingdan ortiq masjidlari bo'lgan har yili o'n mingdan ortiq kishilar haj umraga borayotgan bemalol ibodatlarni qilib bemalol qur'oni karimni o'zini ona tilida o'qiyotgan yurtdan qanday hijrat qiladi bu qanday hijrat qiladi borib qandaydir bir tog'da yurgan qandaydir nobakor vataniga xiyonat qilgan yoki bir tayini yo'q kishilarga qo'shilishlikni nima deb atash mumkin bu nima deb atash mumkin qanday hijrat bo'ladi bu qanday hijrat bo'ladi mana shuning uchun bu narsani yaxshi tushunishimiz kerak va yomon ishlardan hijrat qilishimiz kerak jinoyatdan o'zimizni tiyishimiz kerak mana shu hijrat bo'ladi gunohdan tiyishimiz kerak ana shu hijrat bo'ladi mana shu ulamolarimiz bit ittifoq mana shunday deydilar hijratni ham jihodni ham hozirgi ma'nosi yigirma birinchi asr ulamolari ilm ma'rifat yomonlikdan saqlanish deb to'g'ri ta'vil qilib tushuntirib berishyapti mana shundan boshqasi hammasi xato bunga hujjatlar judayam ko'p